Bu O'zbekistondan emas. Man orqamdagi fonli bolalar bilan shilpillab ketayotgan joyida och qolib, och qolib. Nimaga och qoldi? Man manzil o'ylaganimizdan uzoq ekan. Kumushkon kelganlar bormi? Kumushkonga manzarani qaranglar, do'daligini. Bular mani aldab shilpillab olib kelgan bolalar. Man qornim itdek och. Yaxshiyam bagajimda тушёнка turadi, boru. Lekin hech kimga bera olmayman, xafa bo'lmaysizlar. Qani uni qoshig'i, aka? Bismillah. Qoshiq kerak emas. Bo'pti. Bering, men ochib beraman. Yo'q, o'zim ochib. Mana buni qarang. Mana tilla qarang. Qani? Voy, voy, voy. Wo, wo, wo. Oching og'zingizni. Qani, bismillah. Tekin o'g'il sheriklaringizga ham Voy, voy, bering. Voy, voy. Mazasini ko'ryapsizmi? Bo'l, nariroq berib tur, yana bitta hozir aka. Mana qani? Qo'lingni och. Achay. Omilaga boshlang. Qani? Operatorimizga ol. Tayyor qolibdi bu. Nima bo'lgan taqdirda ham mashinada tursa, тушёнка ziyon qilmas ekan. O'zi suvda achimaydimi? Yo'q, 40 gradusgacha achimang.